kimyoviy bog'lanishlar birinchi test qaysi javobda keltirilgan barcha modda yoki ionlarda kovalent bog' mavjud barchasida deyapti kovalent bog' metalmas va metalmas o'rtasida sodir bo'ladigan bog'lanish masalan misol uchun keltirishim mumkin vodorod va kislorod o'rtasida sodir bo'ladigan bog'lanish ftor va vodorod o'rtasida azot va kislorod o'rtasida azot va vodorod o'rtasida xullas ikkita elementda metalmas bo'lish kerak demak bu yerda har bitta variantni tahlil qilib chiqamiz masalan a variantda magniy berilyapti magniy va nitrat kislota magniyni bilamizki bu metal demak metal bo'lganligi uchun a javobni chiqarib tashlash kerak nitrat kislotada lekin bor kovalent bog'lanish chunki nitrat kislotani demak strukturasini yozadigan bo'lsak demak ushbu ko'rinishdagi strukturaga ega nitrat kislota bu yerda ko'rib turibmizki hamma elementlar metal emas va barcha bog'lar kovalent bog' hisoblanadi bu yerdagi barcha bog'lar kovalent bog' o'sha uchun demak nitrat kislotada bor kovalent bog' lekin magniyda yo'q kovalent bo'g' shu sababli a variantni olmaymiz xato bo'ladi a variant b variantga qaraydigan bo'lsak ammoniy ioni berilgan va suv berilgan demak b variantni tahlin qilamiz NH4+ va suv demak ammoniy ionining strukturasini yozadigan bo'lsak ammiakni yozib olamiz birinchi uchta vodorodi bilan va bitta vodorod protoni bitta vodorod protoni bo'sh yacheyka bilan qo'shilgan ammiakka azotda esa juft elektron bor mana shu juft elektron ko'chib o'tgan ushbu yacheykaga va ammoniy ioni hosil bo'lgan plyus zaryadli bu yerdagi mana bu uchta bog' kafalent bog' bu to'rtinchi bog' ham kovalent bog' faqat mexanizm boshqacha donor akseptor mexanizmi bilan ya'ni azot donor vodorod akseptor bu yerdagi barcha bog'lar kovalent bog' suvga qaraymiz demak suvda vodorod va kislorod o'rtasida bog'lanish sodir bo'lgan demak vodorod ham kislorod ham ikkalasi ham metal emas va ikkita bog' ham bu yerdagi kovalent bog' hisoblanadi o'sha uchun b variant ikkala barcha modda yoki barcha ionlar kovalent bog'ga ega b variant qanotlantiradi javobni C variantga qaraymiz C variantda demak natriy yodid berilgan tuz bu va oltin gugurt olti oksidi berilgan natriy yodidda natriy metal va yod esa metal emas bu yerda ion bog' bor ya'ni tuzlarda ion bog' bo'ladi natriy plus kationi va yodid minus anioni o'rtasida qarama qarshi zaryadlar o'rtasida tortishish kuchi bu ion bog' bo'ladi metal metal mas o'rtasida oltinigugurt olti oksidida esa metal mas kislorod va metal mas demak oltin gugurt o'rtasidagi bog'lanish barcha bog'lar kovalent bog' lekin natriy yodidda ion bog' bo'lganligi uchun buni olmaymiz ho'p d variantga qaraymiz d variantda demak fosfat ioni berilgan uch minus va seziftorid berilgan fosfat ioni demak fosfor demak fosfor uchta kislorod demak va yana bitta kislorod fosfor bilan bog'langan bu yerda mana bu kislorodlar demak manfiy zaryadga ega bo'lib qolgan vodorod chiqib ketishi hisobiga va fosfat uch minus ionni hosil qilgan demak ushbu ion barcha elementlari ko'rib turibmiz mast, ichidagi kislorod va fosfor va o'zaro bog'laq hosil qilgan paytda kovalent bog'lar bo'ladi bu yerda kovalent bog' bor sezi ftorid demak sezi plyus ftor minus bu tuz metal metalmas o'rtasidagi ion bog' bu yerda ion bog' bor kovalent bog' yo'q o'sha uchun d variantda seziftorit bo'lganligi uchun xato bo'ldi to'g'ri javob demak b variant bo'ldi